o'zi treneriman. 2005-2006 yil one of the best striker bo'lganman. Eng zo'r udanik bo'lganman. Kickboxing bo'yicha Osiyo jahon chempionaman. Men o'zi 10 tizamni namoz o'qiganlarimda, ko'p harakat qilganimda nadrif bor edi. Usila qilganda nadrif kuchi katta bo'lgan. Biz operatsiya qildiramiz deyishgan. O'shanda bizning yaxshi do'stimiz bor, Tailandda Tiger klubda trenerovka qiladigan Mavlud Tufiyev. O'sha do'stimiz taklif qildi, u meni kollagen mahsulotini ichishni tavsiya qildi. Bilasizlar, 25 yoshdan keyin kollagen ishlab chiqarish organizmda to'xtaydi. O'shaning hisobi kollagen moddasini umuman ichmaganman. Hozir 3 oy bo'ldi, natijalar yaxshi, garmon urdirmadim tizzamga. Xabaringiz bor, garmon urdirganingiz dan keyin bir oy ikki oy mazax qilib yurasiz. Garmon uch tugagandan keyin yana o'zini holiga qaytadi, yana tizzada og'riqlar, namoz o'qiganda shiqir-shiqir xiriyashlar boshlanadi. Kollagen moddasi nimasi yoqda ham halol. 10 kun, 12 kundan keyin o'sha ta'sir qilishni boshladim. Tizzam jizillab og'rib, o'sha miyalarimga og'riqlar berib, miyalarimga chiqardi og'riqlar o'sha kechalar turib o'tdi odam. Hozir yaxshi, alhamdulillah, ishni davom etyapmiz. O'sha comeback videolarini qo'yib yuborganmiz Instagramlarda. Keyin lap ishlayotganlarimiz, petwork deydi, ishlayotganlarimiz katta-katta nagruzkada tizza og'riyapti-da. Hozir yaxshi, alhamdulillah, ishni davom etyapmiz. Yaqinlarimizga ham tavsiya qilamiz. Yaxshi tovar, reklamaga muhtoj emas. Obichel juda ham zo'r mahsulot, effektini sezasizlar.